bobo-momolarning azal orzusi. Mustaqil ozod xurt vatan ko'zgusi, satrida mujassam mehr yog'dusi, pokiza dillarning niyat ezgusi, xalqimning g'ururi, ori nomusi, ildizi mustahkam yurtim qomusi. Temur tuziklari senga poydevor, Hazrat Navoiyning yo'riqlari bor. Mirzo Bobur ruhi har dam madadkor, shundanmi har yo'lda omad zafaryor. Xalqimning g'ururi, oru nomusi, ildizi mustahkam yurtim qomusi. 128 moddangdir hikmat, e'tiqod, halollik, burch ham qadriyat, adolat mezmoni, vijdon hamiyat, vatanlik ravnaqi, kuchlik jamiyat. Xalqimning g'ururi, oru nomusi, ildizi mustahkam yurtim qomusi. Inson huquqlarim himoyasi sen. Har neki muammo nihoyasi sen. Istiqlol ne'matim ilk g'oyasi sen. Ezgu amallarning ham doyasi sen. Xalqimning g'ururi, oru nomusi, ildizi mustahkam yurtim qomusi. Mustaqil yurtimning ilk tamaltoshi, qalbinga taft bergan bu erk quyoshi, elparvard yurtlarning bo'lgin odoshi, senga suyanganlar haloldir oshi, xalqimning g'ururi, ori nomusi, ildizi mustahkam yurtim qomusi. Национальный праздник Узбекистана – День Конституции – отмечается в стране ежегодно 8 декабря. В этот день, в 1992 году, на 11-й сессии Верховного Совета Республики Узбекистан единогласно был принят основной закон – День Конституции Узбекистана как независимого суверенного государства. Структура Конституции состоит из преамбулы, 6 разделов, 26 глав, разделяющий на 128 статей. Asosiy qonunimiz sifatida yurtimizda tinchlik va farovonlik bo'lishida, ona diyorimizni jahon hamjamiyatida muhim o'rin egallashida va ulg'ayib borayotgan yosh avlodni baxtli hayot kechirishida huquqiy asos bo'lib xizmat qiladi. Biz ishonamiz, O'zbekiston kelajagi buyuk davlat. Konstitutsiya baxtimiz qomusidir. Mening suyangan tog'im yo'l ko'rsatar miyog'im. Gullagay chaman tog'im, qomusim bor, baxtim bor. Har sadrida injuzar, ajdodlar ruhi kezar. Hayotim, umrim bezar, qomusim bor.